KFC açıl otken eken ha bir adı. Tez günde açıl işte yaz koyuş. Tormel üstte kele selamu aleyküm. Sertçen esna kak koç osli. Avtomat bilen kemiyem ben ha. Hulas Kadir Dolu yenge açıl otken targo uyu sentirge kegemize Alfred Ganuski. Kurosli işresi avcide maçtan bitti dokun op koyuymadı planlaştırı otudum. Buna karasam ve satıl otken dokunların ozu yok eken. Bitti kitle dokunlaki yaz koyuşken arindeki beramızdı. Hop op ki kemeren ukem. Mamı joyu yani bitti kurs stili içki kısmını değerli ucu kotta kotta brandle bir odan uzligini dokolligini obulishgan hoz tashqariga chiqib ham ko'ramiz ketdi. Ko'rdinglar okela ishrasi avjida ketyapti. Ma'lumotlarga qaraganda 3-4 oy oralig'ida ucu foydalanishga topshirishadi. Ucu kotta kotta brandlar ham o'zligini dokolligini remont qilishni boshlashgan. Endi mana kiraverishni ko'rsatib o'tinglar. Hop, ko'rdinglar birinchi qavatlarda ham do'konlar turibdi. Bizda ikkita do'kon bor, sotilayotgan. Bittasi 61 kvadrat metr kattalikda, ikkinchisi 67 kvadrat metr kattalikda. Kelinglar endi ichkaridan sizlarga qisqacha ko'rsatib beramiz. Hop. Mana ikkita yonma-yon do'kon. Bittasi 61, bittasi 67. Kelinglar mana shu kattarog'ini ko'ringlar. Okelaga pul srochni yonayotgani uchun sotilayotgan joy patolog balandligiga e'tibor berasizlar. 6 yoki 7 metr bo'ladi. Kattagina keng do'kon 1 kvadrati uchun 2,5 ming dollardan so'rashyapti. Bu Targoviy Center qayerda ekan deyotgan bo'lsangiz, Yashnobod tumanida joylashgan. Akalar ulgurib qolinglar. O'zi bu do'konlarning orasida hozir men to'g'risimni qarab chiqdim, nazar solib sotiladi deb yozib qo'yilgan e'lonlarni o'zi yo'q. Pastda joy egalarining nomerini qoldiramiz. Ko'rdinglar, kiraverish birinchi liniyadagi do'konlarimizda sotilyapti. Pul zarur bo'lgani uchun nomerlarga aloqaga chiqib ko'rasizlar.